2015 yil. Institutga imtihon topshirishimga taxminan 6 oy bor. 3 ta fandan imtihon topshirishim kerak. Yevro oqimga topshirganim uchun birinchisi rus tili, keyin ingliz tili va eng asosiysi matematika bo'lgan. Imtihonda yiqilishdan qo'rqib, matematikani bosib o'qishni boshladim. Repetitor uyimizga har kuni kelardi. Dushanbadan jumagacha har kuni o'qituvchim kelib, men bilan matematika bilan shug'ullanar edi. Va har darsdan keyin o'qituvchim ko'plab uy ishini qoldirib ketar edi. Algebra bo'yicha, geometriya bo'yicha soatlab bir o'zim daftarning ustida o'tirib, mana shu formulalarni va tenglamalarni yechgani harakat qilganman. Vaqt o'tib, matematikani shunchalik ko'p o'qib berganimdan, bir kuni ko'chaga chiqib har bir qadamda matematikani ko'rishni boshladim. Ya'ni, o'sha o'rgangan formulalarimni va tenglamalarimni, sinus, kosinuslarni hayotda qanday ishlatilishini tushunishni boshladim. Oldin men uchun bu shunchaki sonlar va harflar bo'lgan bo'lsa-da, sekin-sekin nega matematika shunchalik muhimligini ham tushunishni boshladim. Siz ham men kabi atrofingizda barcha narsani tarkibida matematikani ko'ra olishingiz uchun biz bugungi videoni tayyorladik va bu uchun siz bosib matematikani 6 oy o'qishingizga to'g'ri kelmaydi. Agarda hayotingizda sizga kimdir nega matematikani o'qiyapsan? Sening sohangida ham, hayotingda ham qanaqadir logaritm yoki sinus kosinuslar kerak bo'lmaydi-ku degan bo'lsa, ekranga yaqinroq o'tirib oling. Chunki u odam bekorlarni 5 tasini yebdi va bugun biz sizlar bilan o'zi hayotda matematika nega kerak ekanligini bilib olamiz va o'tirib olinglar. Bugun siz bilib oladigan narsalar quyidagi. Birgina qog'ozni buklab quyoshga ko'prik yasash mumkinmi? Pitsa yeyishda qanday matematika bor? Cheksiz maymun teoremasi nima? Fibonacci va oltin nisbat hayotimizni go'zallashtiradimi? Matematika bizni tomga antennani izlab chiqarishimizdan qanday qutqargan? Qirg'oq paradoksi nima? Kazinoda yutish usullari qanday? Birgina pi sonida sizning butun hayotingiz oldindan yozib qo'yilgani rostmi? Va nihoyat, matematikani sevgiga qanday aloqasi bor? Agarda mana shu videoni oxirigacha ko'rsangiz, atrofda hamma yo matematikadan iboratligini sezib qolasiz va atrofingizda hamma narsa qandaydir qoidaga ega ekanligini tushunishni boshlaysiz. O'shanga meni shaxsiy tavsiyam, biz mana shu ssenariyni yozayotgan paytimiz chunki juda ham hayron qolganmiz, har safar qanaqadir yangi izlanishlarni o'zimiz uchun kashf qilganimizda, vu shunaqami deb jamoamiz bilan hayron qolganmiz. O'shanga sizlar ham mana shunaqasiga hayron qolishingiz uchun va miyangiz yorilib ketishi uchun bu videoni oxirigacha ko'rishingiz kerak. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman, Faris Bos. Xo'sh, biz o'yinimizni davom ettiramiz va eslatib o'taman, so'nggi yutuq 1 million so'm. Demak, agarda tayyor bo'lsangiz, savol. Shimoliy Atlantik okeani Grenlandiyaga tutash nuqtasiga yaqin joyda Jon Jones ismli akula yashaydi. Uning 85 ta akula bolachalari bor. Tishlari 72 ta va kuniga 28 kilogrammgacha kilka yeydi. Kilkani men ham juda yaxshi ko'raman. Agar akula kuniga kilka izlab 143 km oqimga qarshi suzadigan bo'lsa, uning yoshi nechida? Endi diqqatimizni variantlarga qaratamiz. Demak, A 3 oylik, B 1 yosh, C 13 yosh va D 44 yosh. Demak, javob? Javobim C. Aminmisiz? Farizman. Ishonchingiz komilmi? Javobim qat'iy. Eslatib o'taman, 1 million so'm yutug'i. 1 million so'm. Agarda javobingiz xato bo'lsa, sizning barcha summangiz kuyib ketadi. Va javob to'g'ri. Millionerimizni qarshi oling. Siz ham farzandingizni mana shunday muvaffaqiyatga erishishini xohlaysizmi? Unday bo'lsa, Faris Kids Mental Arifmetika maktabi aynan siz uchun. Faris Kids, sizdan farzand, bizdan matematika. Ha, ehtimol siz maktabda matematikani uncha yaxshi o'qimagansiz va matematika shunchaki pul sanash uchun kerak bo'ladi deb o'ylagansiz. Shuning uchun ham uncha o'qimagansiz matematikani. Lekin men hozir mana masalan bekorga pitsani yeb turib videoni boshlayotganim yo'q. Gap shundaki, siz matematikani hayotingizda bilib-bilmasdan
juda ham ko'p joylarda qo'llaysiz. Yoki bo'lmasa siz uni ishlatmasangiz ham, atrofingizda hamma narsa matematika bilan to'lib yotibdi. Siz chunki bu haqida xabaringiz yo'q. Va ha aytgancha, nega pizza bilan turibman va nega pizzani matematikaga qanaqa aloqasi bor deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Pizzani qo'lingizda ushlayotgan paytingizda odatda uning uchi tushib ketmasligi uchun siz uni biroz buklab, keyin ko'tarasiz, to'g'rimi? Ushbu buklash jarayonida siz pizzaning pastki qismi bo'ylab egilishni hosil qilasiz. Aynan mana shu egilish pizzani o'zi qattiqlashishini va uning uchi osilib qolmasligini ta'minlab beradi. Ha, siz pizzani ko'targan paytingizda matematikani yo'lga qo'yasiz, o'zingiz bilmagan holda va Gauss-Kodazi teoremasidan foydalanishni boshlaysiz. Ushbu teoremadagi prinsip tufayli, masalan, o'tlar o'z og'irligi ostida egilib qolmaydi, karton qutilar mustahkamlanadi, elektr stansiyalari uchun esa ulkan sovutgich minoralari quriladi va ko'priklarni aynan mana shunday shakl bo'yicha qurishadi, siz hozir ekranda ko'rib turganingizdek va Pringles chipsilari ham ishlab chiqiladi mana shu prinsip bo'yicha. Nega? Chunki ular mana shu shakl orqali mustahkamligini oshiradi. Ya'ni mana qanaqadir sirtqi bor va uni tashqi tarafdagi egriligi va ichki tarafdagi egriliklarni mana shunaqalarni xullas o'rganadi. Ushbu teorema bu obyektlarning tashqi ko'rinishi va ichki strukturasidagi kuchlarning muvozanati qanday ekanligini tushunishga yordam beradi. Masalan, 3ta Pringles chipsisi noutbukni ko'tara olganini ko'rishingiz mumkin. Bu eksperimentni Wilsacom qilib ko'rgan. Shakli boshqacha bo'lganda edi, ular mana shu noutbukni ko'tara olmasdi. Ya'ni tushunib bo'lganingizda, mana shu Pringleslarning shakli aynan mana shunday bo'lgani uchun ular qattiqroq bo'lib qoldi va noutbukni ushlay oldi. Xuddi shu prinsip bo'yicha pizza hamda qattimlashadi yoki masalan ko'priklarni mana shunday qurishganda u qattiqlashadi va tushib ketmaydi. Matematikani hayotimizda qanday qilib ishlatishimizga yana bitta misol keltiraman. Bu rule of thirds deyiladi, ya'ni 3dan 1lik qoidasi. Bu narsa olayotgan kadrlarimizni, rasmlarimizni va hattoki tasviriy san'at asarlarini ham yaxshi chiqishiga javob beradi, ya'ni estetikaga javob beradi. Tasavvur qiling, matematika yordamida biz qandaydir estetikaga, ya'ni go'zallikka erishamiz. 3dan 1 qoidasini ishlatish uchun tasvirni gorizontal va vertikal bo'ylab 3ta teng qismga bo'ladigan 2ta gorizontal va 2ta vertikal chiziqni tasavvur qiling. Mana ekraningizda ko'rib turibsiz. Bu chiziqlar tasvirni 9ta teng kvadratga ajratib turadi. Rasm chiroyli chiqishi uchun obyektni rasmning markazida emas, balki mana shu 3dan 1 qoidasi bo'yicha joylashtirish kerak ekranda. Bu usul orqali ko'z harakati tabiiyroq va muvozanatli bo'ladi. Rasm esa ko'proq e'tibor tortadi. Qiziqarli yoki muhim elementlarni ushbu chiziqlar bo'ylab yoki ularning kesishish nuqtalariga joylashtirish kerak bo'ladi. Masalan, inson yuzi, obyektlar yoki boshqa diqqatga sazovor nuqtalar, xullas, xohlagan narsangizni mana shu chiziqlar yoki kesishgan joylarga joylashtirib qo'ying. Mana masalan, mana shu qoidasiz va mana shu qoida bilan olingan ikkita rasmni solishtirsangiz, qaysi biri chiroyliroq? Xullas, mana shu qoidani hamma ishlatadi. Rejissyorlar ishlatadi, operatorlar ishlatishadi va mana shu qoida tasvirni rostdan ham chiroyliroq qilib beradi. Masalan, uydagi istalgan bitta gulni olib, uni kadrning o'rtasiga qo'yib rasmga olinglar. Keyin men sizga hozir o'rgatgan usul bo'yicha yana bir marta rasmga olinglar va shundan keyin o'zingizlar baho berib ko'ringlar, qaysi biri chiroyliroq chiqdi. O'ylaymanki, men hozir sizlarga aytib bergan usul bo'yicha olingan rasm chiroyliroq chiqadi. Ha, aytgancha, gullar haqida. Ularni qachondir gul barglarini sanab ko'rganmisiz? Menimcha buni ko'pchilik qilib ko'rgan anu. Sevadi, sevmaydi o'yinni o'ynab ko'rganda hamma hisoblagan gul barglarini. Agar ularni sanab ko'rgan bo'lsangiz, siz Fibonacci sonlari haqida bilasiz. Sababi ko'pincha ular 3, 5, 8, 13, 21 ko'rinishda bo'ladi. Yoki bo'lmasa qo'lingizga qarang. Bizda 2 qo'l bor. Har bir qo'limizda 5ta barmoq va har bir barmoq 3 qismga bo'linadi. Ushbu sonlarning barchasi Fibonacci sonlaridir. Bundan tashqari, qo'l suyaklarining uzunliklari ham Fibonacci sonlariga mos keladi. Xo'sh, endi mana shu Fibonacci ketma-ketligi nima ekan? Nega biz mana shu sonlarni hamma yerda uchratamiz? Xo'sh, hammasini tushuntirib beraman va ahamiyat beringlar. Bu matematika va u hamma yoqda paydo bo'lishni boshlayapti ko'zingizlarning oldida. Fibonacci ketma-ketligi bu shunday sonlar ketma-ketligiki, unda har bir son undan oldingi 2 sondan yig'iladi. Agar siz 0 dan boshlasangiz, keyingi son 1 bo'ladi. Keyin yana 1, 2 va 1 bilan 2 qo'shilgani uchun 3 bo'ladi, 2 bilan 3 qo'shilgani uchun 5 bo'ladi, 3 bilan 5 qo'shilgani uchun 8 bo'ladi
va mana shunaqasi ketaveradi. Va mana shu Fibonacci ketma-ketligi deb ataladi. Xo'sh, Fibonacci ketma-ketligini shunchalik maxsus qiladigan narsa nima? Bu oddiy odamga shunchaki sonlar ketma-ketligidek tuyulishi mumkin. Lekin hozir biz sizga ko'rsatib berganimizdek, Fibonacci sonlari tabiatda odamning tanasining tuzilishida va har xil shakllarda ro'y beradi. Ya'ni Fibonacci sonlari atrofimizdagi juda ham ko'p narsalarni sonlar ko'rinishida ta'riflab beradi. Va mana shu Fibonacci sonlari hayotimizga tikilgandan tashqari, uning yana bitta juda ham qiziqarli bo'lagi bor. Bu oltin nisbat. A va B ikkita miqdorni olganingizni tasavvur qiling. Bu yerda A B dan kattaroq. Endi A va B ni qo'shing va yig'indini A ga bo'ling. Agar bu nisbat A va B nisbatiga teng bo'lsa, demak A va B oltin nisbatga ega. Bu nisbat grek harfi fi bilan ifodalanadi. Fibonacci ketma-ketligi sonlari o'zgani sari qo'shni sonlarning nisbati oltin nisbatga yaqinlashib boraveradi. Agarda mana shularni geometriyada qo'llasangiz, siz logaritmik spirallarning maxsus turini olasiz va mana shu oltin spiral deb ataladi. Oddiy qilib aytganda, oltin spiral har bir chorak aylanishida fi faktoriga kengayadi. Siz kundalik hayotingizda oltin nisbat va oltin spirallarning ko'plab misollarini va ko'rinishlarini topishingiz mumkin. Va eng asosiysi bizni quloqimiz. Kimdadir mana shu oltin spiralga quloqning shakli to'g'ri kelishi mumkin, kimdadir to'g'ri kelmasligi mumkin. Lekin ko'pincha holatlarda u oltin spiralni eslatadi baribir. Ya'ni men hozir sizga aytib berayotgan narsam matematika go'zallikni kashf qiladi. Xullas ko'plab san'atkorlar oltin nisbat yoki spiraldan o'z ijodiy ishlarida foydalanadilar. Afsonaviy rassom Salvador Dali ham o'zining The Sacrament of the Last Supper asarida bu nisbatni qo'llagan. Yoki bo'lmasa, arxitektorlar ko'pincha katta binolarni yoki boshqa yirik inshootlarni loyihalashda ham oltin nisbatni ishlatib turishadi. Xullas, shilliq qurt chig'anog'idan tortib gullargacha, bananlardan inson quloqining ichki qismigacha, yirik binolardan galaktikalargacha oltin nisbatni har yerda uchratishimiz mumkin. Va shu bilan birgalikda tabiatda uchraydigan spirallar, masalan, o'sha dengiz chig'anoqlari yoki galaktikalardagi spiral shakllar ko'pincha oltin spiral bilan bog'lanadi. Ammo ko'p holatlarda tabiiy spirallar aniq oltin nisbatga mos kelmaydi. Ular o'xshash yoki yaqin shakllarda bo'ladi, lekin shu ideal tarzda oltin spiralga to'g'ri kelmaydi. Va shu bilan birgalikda bir narsa aniqki, oltin nisbatsiz ham narsalar bemalol mavjud bo'laverardi. Ya'ni faqatgina estetik tarafdan olib qaraganda, Fibonacci asosida qurilgan narsalar ko'zimizga yoqadi. Ya'ni matematika bu qaysidir ma'noda estetika hamdir va usiz go'zallikni sezish qiyindir. Ya'ni to'g'ri mana shu Fibonacci sonlari siz ham bu chiroyli narsani yaratish mumkin yoki narsalar bemalol yaralaveradi. Yashaveradi, mavjud bo'laveradi Fibonacci sonlari. Lekin agarda Fibonacci sonlarini ishlatib, ya'ni oltin nisbatni, oltin spiralni ishlatib, bu narsani yasasangiz, u juda ham go'zal bo'ladi. Va hozirni o'zida men sizga matematika yordamida ideal perfeksionizmga to'g'ri keladigan chiroyli narsani yaratishni o'rgatdim. Va shu bilan birgalikda boshda aytdim-ku, quloqimiz ham oltin spiralga to'g'ri kelishi mumkin dedim-ku, lekin ba'zi bir holatlarda to'g'ri kelmasligi ham mumkin dedim, to'g'rimi? Va qarang, agarda hayotda nimadir oltin spiralga to'g'ri kelmasa, lekin u baribir spiral ko'rinishda bo'lsa, u logaritmik spiral deb aytiladi. Va aynan mana shu oltin spiralga to'g'ri kelmagan quloqlarni logaritmik spiral bo'yicha qurilgan desak ham bo'ladi. Va bu bizni hozir surpriz bo'ladi, tovushlarni to'g'ri eshitishimizga juda ham katta yordam ko'rsatadi. Lekin bu narsani, ya'ni sonlar qanaqa qilib biz tovushni to'g'ri eshitishimizga yordam berishini tushuntirib berishimdan oldin, logaritmlar o'zi nimaligini bitta ko'rib chiqaylik. Tasavvur qiling, sizda 100 ta tanga bor. Ularning ichida qaysidir biri soxta va qolganlardan yengilroq. Xo'sh, nechta urinishda soxta tangani topish mumkin? Mana shu butun tangalarning ichida. Javob
7-ta urinishdi. 100-ta tangani 2-ga ajratib, ularni tortib ko'rasiz. Aytaylik, birinchi 50-talik to'plam boshqa 50-talik to'plamdan yengilroq chiqdi. Va siz mana shu payt o'sha yengilroq chiqqan to'plamda soxta tanga bor ekanligini tushunib olasiz. Keyin mana shu soxta tanga chiqqan to'plamni yana 2-ga ajratib tashlaysiz va 25-talik to'plam ichida qidirishni boshlaysiz. Xuddi shunaqasiga. Qaysi 25-talik to'plam yengilroq chiqsa, demak, ana o'shani ichida yana soxta tanga qolib ketdi. Va shunaqasi 2-ga bo'lib ketaverasiz. 7 marta. Hammasi juda ham oddiy va vaqtingizni juda ham tejaydi. Endi mana shu yerda quloqqa to'xtalamiz. Quloq suprasi murakkab burmalar va egri chiziqlardan iborat. Bu shakl ovoz to'lqinlarini yig'ish va ularni quloq kanaliga yo'naltirishda yordam beradi. Ichkarisida esa koklea degan logaritmik spiral shakliga o'xshash narsa bor. Kokleaning mana shu spiral shakli tufayli turli chastotalar, masalan, baland va past tonlar kokleaning turli qismlarida qabul qilinadi. Baland chastotalar kokleaning kirish qismida, past chastotalar esa spiralning ichkarisida qabul qilinadi. Va endi qarang, detsibel shkalasi, ya'ni ovozni balandligini shkalasi logaritmik ekanligini bilgan bo'lsangiz kerak. Inson qulog'i ham tovush balandligini chiziqli emas, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri emas, balki logaritmik tarzda qabul qiladi. Bu shuni anglatadiki, tovushning haqiqiy intensivligi 2 barobar oshsa ham, masalan, energiya jihatdan quloqimiz uni faqat bir oz balandroq deb sezadi. Masalan, tovush balandligini 10 dB oshirish tovush intensivligini 10 barobar oshirishga teng. Lekin biz bu o'zgarishni shunchaki 2 barobar balandroq deb qabul qilamiz quloqimiz bilan. Ya'ni, osonroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, mana quloqimizni logaritmik spiral ko'rinishda yasalgan, to'g'rimi? Va shu bilan birgalikda logaritmlarni o'zi istalgan ani kuchayib ketadigan yoki pasayib ketadigan qanaqadir grafiklarni o'rtaga olib keltirish uchun ishlatilinadi. Va mana shunaqasiga quloqimizdagi logaritmlar, ya'ni matematika bizga narsalarni to'g'ri eshitishga yordam beradi. Bu degani biz baland ovozlarni eshitganimizda quloqimiz yorilib ketmaydi va juda ham past ovozlar paydo bo'lganda biz ularni eshita olamiz. Chunki logaritmlar barchasini o'rtalashtiradi. Va undan tashqari logaritmlarni dasturchilar ham ishlatishadi. Qanday desangiz, hozir tushuntirib beraman. Dasturlashda massivni tartiblash vazifasi bor. Ya'ni sizda juda ko'p ma'lumot bor va ularni kichikdan kattaga qarab tartiblash kerak. Va odamlar shuning uchun logaritm asosida ishlaydigan quicksortni o'ylab topishdi. Quicksort qanday ishlaydi? Siz massivning o'rtasidagi elementni olasiz va undan so'ng chap va o'ng tomonini taqqoslaysiz. Mos ravishda kichiklari chapga, kattalari esa o'ngga tashlanadi. Keyin siz har bir guruhni xuddi shunday tartiblaysiz va hokazo. Natijada sizda tartiblangan massiv hosil bo'ladi. Bu bilan men nima demoqchiman? Logaritmlar yordamida biz hamma ma'lumotlarni bemalol taqqoslaymiz va sortlashtiramiz. Ya'ni kichikdan kattagacha kategoriyalashtirib qo'yishimiz mumkin va shuning uchun ham quloqimiz ham spiral bo'lgani uchun, ya'ni logaritm spiral bo'lgani uchun mana shu kelayotgan ovozlarni spirallashgan quloqimizga taqqoslashtirib, kerakli muvozanatni ichkariga olib kirib beradi. Ya'ni sizni quloqingiz ham dasturchi. Dasturchi o'rtog'ingizni quloq deb chaqirib yurmang faqat. Bu bilan men nima demoqchiman? Logaritmlar bu hayotda katta-katta ma'lumotlar bilan ishlash uchun, ovozlarni eshitish uchun va o'zi hayotimizni osonlashtirish uchun kerak ekan. Agarda logaritmlar nega o'rganayotganingizni bilmagan bo'lsangiz mubodo. Tak-tak, zerkib qolmadinglarmi? Hozir davom etamiz va undan keyingi keladigan ma'lumotlar umuman bundan ham battar, bundan ham portlatadigan. Shuning uchun hozircha vaqtingiz borligida bitta obuna bo'lib qo'yinglar va videoga like bosib qo'yinglar va agarda qiziq bo'layotgan bo'lsa, u kim bilan bo'lishib qo'yishingiz ham mumkin bu video bilan. Rahmat. Yoshligimda esimda bor, adamda va dodamda mamnaqa g'ishga o'xshagan katta mobil telefon bo'lardi, undan antennasi ham chiqardi. Sizni ham adangizda yoki bobongizda mana shunday telefon bo'lgan bo'lsa kerak. Esingizdami? Ha, 20 yil avval mobil telefonlarning antennalari shunday ko'rinishda edi. Keyin bir kuni bitta radio havaskori matematika olimi Benoa Mandelbrotning ma'ruzasini tingladi
va bir necha eksperimentlar o'tkazgandan so'ng antennaning shaklini o'zgartirdi. Mana shu ma'ruza deb. Va bu bilan dunyo yaxshiroq bo'ldi. Nega deysizmi? Chunki endi siz antenna izlab tomga chiqmaysiz. Ha, aytgancha, hozirda o'sha radio havaskori Fractal Antenna Systems nomli katta kompaniyani boshqaradi. Kompaniya nomi bo'yicha tushunib bo'lganingizdek, gap shu fraktallar haqida ketadi va o'zingiz bilmagan bo'lsangiz ham 100% komilmanki siz ularni hayotingizda uchratgansiz va nega mana shu fraktallar antennani tomga chiqib o'tirmasdan bemalol uyda o'tirib topishingiz haqida halroq aytib beraman, halroq tushuntirib beraman buni. Hozir esa fraktallar o'zi nima ekanligini bitta tushuntirib beray. 19-chi asr oxirlarida Georg Cantor degan odam juda qiziqarli to'plam topdi. Qarang, bir kesmani olaylik. Uni 3 qismga bo'lib, o'rtadagi qismini olib tashlaylik. Qolgan 2 bo'lakni ham 3 qismga bo'lib, o'rtasini olib tashlaylik. Keyin bu jarayonni cheksiz takrorlaymiz. Mana sizga fraktal misoli, ya'ni qaytarilaveradigan qandaydir shakl. Aytgancha, sizningcha barcha olib tashlangan kesmalar uzunligining yig'indisi qanchaga teng? 1ga teng bo'ladi. Tasavvur qilinglar, 1ga. Bu degani boshda ko'rib chiqilgan kesma to'liq olib tashlangan bo'ladi degani. Yoki boshqa misol. Matematika olimi Helge von Koch juda g'aroyib egri chiziqni o'ylab topdi. Endi uni shaklini ko'rib chiqaylik. Yana bir bor kesmani 3 qismga bo'lishdan boshlaymiz. Ammo bu safar o'rtasini 60 daraja burchakka ko'taramiz. Endi hozir bizda 4 kesma bor. Ularning har birini 3 qismga bo'lamiz va yana o'rtasini to'g'ri uchburchak shaklida tortib qo'yamiz. Va buni ham cheksizlikka qadar davom etaveramiz. Shaklni ko'rishsizligi yo'qotdimi? Aytgancha, bu shaklning uzunligi qanchaga teng deb o'ylaysizlar? Mana shunchaga. Tarixda esa mana shu bilan bog'liq qiziq narsa bo'lgan. 1951-yilda Portugaliyalik manbalarga ko'ra, ularni Ispaniya bilan quruqlikdagi chegarasi 987 km edi. Ispan manbalarga ko'ra, xuddi shu chegara 1214 km edi. Bu yerda kim noto'g'ri o'lchagan? Nima deb o'ylaysizlar? Bu narsa fanda qirg'oq chizig'i paradoksi deb ataladi. Qirg'oq chizig'ining uzunligi o'lchash uchun ishlatiladigan shkalaga qarab o'zgarishi mumkin. Va fraktallar esa mana shunaqa masala bilan shug'ullanishga yordam beradi. Agar siz qirg'oq chizig'ini katta o'lchov birligi, masalan, katta chiziqlar yoki uzun masofalar bilan o'lchasangiz, siz chiziqdagi kichik burilishlar va to'lqinlarni e'tiborsiz qoldirasiz. Bu sizga qirg'oq chizig'ining umumiy uzunligini qisqa qilib ko'rsatib qo'yadi. Yo bo'lmasa siz qirg'oq chizig'ini kichikroq o'lchov birligi bilan o'lchasangiz, masalan, har bir kichik to'lqin, burilish yoki toshni e'tiborga olib, natijada qirg'oq chizig'ining umumiy uzunligi kattaroq chiqadi. Aytgancha, agar biz teng burchakli uchburchakni olsak, xuddi shunday usul yordami bilan biz qor uchquni shaklini ko'rib qolamiz. Ya'ni mana shunaqa qaytariladigan shakllar bu fraktallar deyiladi va mana shu fraktallar tabiatda juda ham tez-tez uchrab turadi. Masalan, siz bizning bronxlarimizga qarang yoki masalan, momoqaldiroq paytida chaqmoqlar qanday tarqalishiga bitta qarang. Yerni sunniy yo'ldoshdan olingan suratlarni ko'rib chiqsangiz ham u yerda ham qaytariladigan shakllarni ko'rasiz. Yoki Madagaskardagi Tsinke de Bemaraqa qo'rqonasi bir san'at asariga o'xshaydi. Mana shunday shakllar qaytarilavergani uchun. Yoki fraktal shakl ba'zi daraxtlarga va hatto qo'ziqorinlarga va barmoq izimizga ham xosdir. Xullas, yana bir marta qaytaraman. Tushunib bo'lganingizdek, fraktallar bu murakkab qayta-qayta takrorlanuvchi geometrik shakllar bo'lib, ularning bir qancha amaliy va ilmiy qo'llanish sohalari mavjud va fraktal antennalari xuddi shunday ishlaydi. Mana endi antennaga ham yetib keldik. O'zi ahamiyat beryapsizlar, fraktallar tanamizda qaytariladi, tabiatni shakllarda qaytariladi va undan tashqari antenna yaxshiroq ishlashi uchun ham ishlatiladi. Demak, bu yerda nimadir bor. Bu fraktallarda qanaqadir juda ham buyuk topishmoq mavjud. Fraktallar bir xil shaklini takrorlaydigan xususiyati tufayli antennalar turli xil chastotalarda yaxshi ishlaydi. Boshqacha aytganda, fraktal antennalar bir nechta chastotali signallarni qabul qilish va uzatishda samarador bo'lishi mumkin. Chunki har bir fraktal bo'lagi
o'zining kichik o'lchovda turli xil elektromagnit to'lqinlarni qayta ishlashga moslashgan. Bundan tashqari esa fraktal matematikasi moliyaviy bozorlarning murakkab dinamikasini tushunishga yordam beradi. Masalan, moliyaviy bozordagi aksiyalar, valyutalar va boshqa moliyaviy aktivlarni narxini o'zgarishni oddiy an'anaviy statistik qanaqadir instrumentlar bilan o'lchash ba'zida qiyin. O'zi istalgan davlatning iqtisodiyotiga qaraydigan bo'lsak, u yerda qaytariladigan sikllarni, ya'ni shakllarni uchratishimiz mumkin. Aytgancha, iqtisodiyot qanday ishlash haqida mana bu videoda aytib berganman. Uni ham ko'rib qo'ysangiz, siz uchun foydali bo'ladi va tushunarliroq bo'ladi. Xullas, moliyaviy bozorda ham, masalan, trading bilan shug'ullanishda yoki forexda yoki aksiyalar bozorida texnik analiz degan narsa bor. Bu yerda ham mana shu fraktallar bo'yicha analiz yoki bashorat qilishlarni ko'rishimiz mumkin. Mana shunday bozorlarda ikkilik cho'qqisi degan model mavjud. Bu texnik analizda juda ham oddiy shakl hisoblanadi. Uning ishlashi quyidagi. Tasavvur qiling, qaysidir kompaniyaning ishlari stabil holatda ketyapti va uning aksiyalarining narxi mana shu yerda 1 dollar deylik. Va mana shu paytda odamlar bu yaxshi kompaniya, kelajakda yaxshi ishlar qilishi mumkin deydi. Aksiyalarni sotib olishni boshlaydi. Shuning uchun aksiyalarga talab paydo bo'lgani uchun ularning narxi ham ko'tarilishni boshlaydi va qaysidir nuqtada aytaylik 5 dollargacha borib qoladi va mana shu payt ko'pchilik bundan boshqa o'smaydi. Qimmatligida sotib yuborish kerak deydi, sotishni boshlashadi va hamma o'zidan o'zi mana shu aksiyalarni sotib yuborayotgani uchun va talab tushib ketayotgani uchun uning narxi ham tushishni boshlaydi va uning narxi yana eski holatga, ya'ni 1 dollarga qaytib kelgan paytda odamlar u bu qachondir 5 dollarga chiqqan, hozir yana ko'tarilib ketish ehtimoli bor deb yana sotib olishni boshlashadi uni. Chunki arzonga olib, yana qimmatga sotib yuborishi mumkin. Va mana shu deb narxlar yana ko'tariladi va birinchi cho'qqi bilan deyarli bir xil yoki biroz pastroq darajada ikkinchi cho'qqiga yetadi. Va mana shu payt odamlar qaraydi, o'tgan safar mana shu cho'qqida buning narxi tushib ketdi-ku deyishadi. Mana shu joyda yana bir marta uni sotib olishni boshlashadi va shu deb narxi yana pastga tushib ketadi. Natijada bizda ikkita cho'qqilik shakl paydo bo'ladi va mana shunaqasiga moliyaviy bozordagi analizlar ishlaydi. Ya'ni qaytariladigan shakllar, qisqa qilib aytganda fraktallar yordamida. Lekin bu narsa doim ham ishlamasligi mumkin, chunki bozorda biz hisobga olmagan boshqa voqealarimiz ham bo'lib turadi. Telegram asoschisi qamalgani uchun Telegramda chiqadigan ton coinlarning narxi tushib ketishni boshladi. Mana shunday paytlarda texnik analiz ishlamaydi. Shuning uchun ham bu aynan texnik analiz deyiladi, chunki hamma narsa bu yerda hisobga olinmaydi. Xullas, fraktallar hozir juda ham ko'plab sohalarda ishlatiladi. Mana bitta nazar tashlang koinotga. Bizning koinot milliardlab taxminan bir xil shaklga ega galaktikalardan iborat ekanligini bilamiz. O'sha galaktikalarda trillionlab taxminan bir xil shaklga ega yulduzlar va milliardlab quyosh tizimlari va sayyoralar mavjud. Sayyoralar ham taxminan bir xil shakli bo'yicha. Va o'sha sayyoralardan biri Yerdir. Yerda esa qit'alar, shaharlar bor, ular ham bir-biriga o'xshaydi va eng asosiysi insonlar yashaydi. Insonlar ham unda olib qarasangiz, baribir oyog'i, qo'li, burni, ko'zi hammasi bir xil. O'sha insonlarning ichida millionlab hujayralardan tashkil topgan bir xil ko'rinadigan miyani topamiz. Bu sinapslarning ichida DNKni topishimiz mumkin. DNKlar bir-biriga o'xshaydi. DNKning ichida bir-biriga o'xshaydigan atomlar, elektronlar, protonlar, neytronlar va kvarklar mavjud. Qarabsizki, hammasi shakli bo'yicha bir-birini qaytarib kelyapti, fraktallar kabi. Undan ichkariga kirib ketsakchi, fraktallar qaytarilaveradi va kim biladi, balki mana shu fraktallarning ichida boshqa olamlar va boshqa koinotlar duch kelsa-chi. Va tasavvur qiling, koinot, kvark, koinot, kvark, koinot, kvark hammasi fraktallar bo'yicha bir-birini qaytaraveradi, qaytaraveradi, qaytaraveradi va aylanaveradi. Kvarklardan keyin ham bizga hali ko'rinmaydigan va doim qaytariladigan qandaydir elementlar mavjud bo'lsa-chi. O'zi olimlar aytishadiki, fraktallarning tabiati shunchalik murakkab va sirliki, ularning asosan qayerda ishlatishimiz kerakligini hali bilib olishimiz kerak bo'ladi va hozircha qayerda ularni ishlatishimiz mumkinligini bilmaymiz. Agarda bilib olsak, juda ham ko'plab qandaydir tasavvur qilib bo'lmaydigan savollarga javob bera olamiz. Xullas, hayotimiz tasavvur qiling, mana shu fraktallar ichida aylanaversa. Koinot, kvark,
kvark koinot koinot kvark bo'lib aylanaversa va butun koinotni va hayotni topishmog'ining siri mana shu fraktallarda bo'lsa, ya'ni matematikada. Ha, aytgancha agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, hayotimizda juda ham ko'p narsa aylanish shaklida. Masalan, soatlarimizni, mana bu mikrofon, yana ko'p narsalar. Xuddiki hamma narsa katta yoki kichik aylanalardan iboratdek. Mana shu istalgan kattami yoki kichkinami, xullas farqi yo'q. Istalgan aylanani uzunligini uni diametriga bo'lsak, bizda pi soni kelib chiqadi va u cheksiz davom etadi. Siz pi sonni maktabda o'rgangansiz va javob beraman, uni qanchalik muhim ekanligini tushunmagansiz maktabda. Xullas, virguldan keyin sonlar cheksiz, to'g'rimi? Va ular cheksizligining nimasi yaxshi bilasizlarmi? Bu son juda ham kattalashib ketgani uchun qancha uzoqroq borsa, mana shu sonlar shuncha aniqroq bo'ladi bu son. Va bu degani biz dunyodagi, koinotdagi istalgan aylanani millimetrlarigacha hisoblab chiqishimiz mumkin. Shunchaki pi da shu virguldan keyin kelgan qanchadir ko'proq sonlarni ishlatishimizga to'g'ri keladi. Aylana masalan qancha katta bo'lsa va qancha aniqroq uni hisoblash kerak bo'lsa, shuncha ko'proq virguldan keyin sonlarni ishlatish kerak bo'ladi, xolos. Masalan, ekvator uzunligini aniq topish uchun virguldan keyin 10 ta sonni bilishimiz kerak bo'ladi, xolos. Yoki masalan, yerdan 11 million kilometr uzoqlikda joylashgan asteroidni urib orbitasidan chiqarish uchun biz virguldan keyin atiga 15 ta sonni bilishimiz kerak bo'ladi. Va endi tasavvur qilib ko'ringlar. Ko'rinadigan koinotni aylanasini hisoblamoqchi bo'lsak, bizga virguldan keyin qancha son kerak bo'ladi? To'g'ri javob 39 ta. O'zi mana shu ko'rinadigan koinotni pi soni bilan o'lchashni toplista, ya'ni yanni videosida ko'rib qolganman. Nega misol qilib o'zimga oladigan bo'ldim? Chunki biz ham ko'rinadigan koinot haqida video qilganmiz. Agarda koinotni xaritasini qanaqa ko'rinishda ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz va biz qayoqgacha koinotni ko'ra olganimizni bilmoqchi bo'lsangiz, mana bu videoga bosinglar, ko'rsangiz bo'ladi. Yasaganmiz. Aytgancha, hozirgi paytda pi da virguldan keyin 100 trillionta soni aniqlangan. Xo'sh, mana shu ko'rinadigan koinot savoliga qaytadigan bo'lsangiz, o'ylashingiz mumkin. Pi soni bilan qanaq qilib ko'rinadigan koinotni aylanasini hisoblash mumkin ekan? Qanaq qilib bitta mana shu son bizga butun atrofimizda hozircha bizga ko'rinadigan koinotni aylanasini aytishi mumkin deb o'ylaysizlar? Gap shundaki, kuzatiladigan koinotning diametri taxminan 93 milliard yorug'lik yili bo'lib, bu koinot yoshi, yorug'lik tezligi va koinotning kengayishiga asoslanadi. Koinot izotrop va gamogen bo'lgani uchun har qanday joydan kuzatgan kishi o'zini markazda deb qabul qilishi mumkin. Shuning uchun biz o'zimizni ham markazda deb qabul qilaveramiz va shundan kelib chiqib, ko'rinadigan koinotni o'lchab ko'ramiz. Biz uning diametri, ya'ni 93 milliard yorug'lik yili ekanligini bilamiz va mana shuni olib formulaga qo'yamiz. Formulaga qo'yganimizdan so'ng kelib chiqayotgan javob ko'rinadigan koinotning aylanasini uzunligi 292 milliard yorug'lik yilidir. Ha. Lekin pi soni nafaqat aylanalarni hisoblash uchun kerak. Aslida pi sonining ichida barcha tarixda bo'lib o'tgan ma'lumotlar saqlanadi, barcha sizning ma'lumotlaringiz saqlanadi. Seyfingizni kodi, tug'ilgan sanangiz, qachon sevgilingizni uchratgan kuningiz va masalan hattoki qachon o'lishingiz ham mana shu pi sonining ichida yozilgan. Ya'ni bu faqatgina aylanalarni o'lchaydigan qandaydir son emas. Bu qanaqasiga bo'ladi deysizmi? Gap shundaki, biz kompyuterda xabar yozayotgan paytimizda bir nechta usullarda harflar raqam ko'rinishiga o'tkaziladi. Masalan, ASCII, American Standard Code for Information Interchange degan narsa har bir harf, raqam va boshqa belgilar uchun aniq raqamli kodlarni taqdim etadi. ASCII kodlashda texnoplov so'zi mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi masalan. Mana shu yerda yana bir marta pi sonni ichida belgitilgan Navoiy asariga qaytadigan bo'lsak, bu tamoyil cheksiz maymun teoremasi deb nomlanadigan matematik tushunchaga asoslanadi. Agar tasavvur qilinglar, cheksiz vaqt davomida maymunlar yozuv mashinkasida tasodifiy tugmalarni bossa, ular qachondir Navoiyning barcha asarlarini yozib chiqishi mumkin. Ya'ni siz tug'ilishingiz bilanoq lotereya o'ynashni boshlasangiz,
o'lguningizgacha bo'lgan davrda albatta nimadir yutib olasiz. Lekin bunday bo'lmasligi ham mumkin. Sababi siz cheksiz umr ko'rmaysiz va vaqtingiz chegaralangan. Shuning uchun ham yutmasligingiz mumkin. Ya'ni matematika yordamida siz nafaqat o'zingizni kun mobaynida qanaqadir bemaza, bekorchi ishlardan saqlab qolishingiz mumkin. Siz shu bilan birgalikda ko'ngilsiz hodisalardan ham o'z hayotingizni saqlab qolishingiz mumkin. Ehtimollar nazariyasi yordamida. Masalan, Umid Gafurovning, ya'ni Troll o'zining giveaway'ida qatnashdingiz deylik. Uning 1 million obunachisi bordi va bor yo'g'i 300 mingtasi aktiv obunachilar deylik. Sovrin esa qimmatbaho mashina, GM mashinasi. Zo'ra mashina yutib olsangiz, yo'q joydan mashina keladi va 9 oy ham kutmaysiz. Uni olish uchun belgilangan shartni bajarishni boshlaysiz. Ya'ni 100 dan ortiq odamga obuna bo'lasiz, istoriyada postni ulashasiz, do'stlaringizga yuborish kerak bo'ladi va hokazo hammasini qilib chiqasiz. Ehtimollar nazariyasiga ko'ra, yutib olish imkoniyatingizni baholasangiz 0.000333% bo'ladi. Ya'ni mana shunday ehtimol. Mana masalan, hayotingizda hamma narsani faqat oq-qora ranglarda ko'ra oladigan odamni uchratganmisiz? Ya'ni daltonik emas, rostdan ham ko'zi faqat oq-qora ranglarda ko'radi. Shunaqa odamlarni uchratganmisiz? Chunki mana shunaqa odamni uchratish ehtimoli 0.1000%. Ya'ni giveaway'da yutish ehtimoli mana bunday. Oq-qora ko'radigan odamni uchratish ehtimoli mana bunday. Shuning uchun mana shu narsadan to'g'ri xulosa chiqarib, vaqtingizni behuda narsalarga sarflashdan ko'ra texnoplov ko'rish kerak yoki mana shu vaqtni karyerangizni rivojlantirib, o'zingiz pul topib, mana shu hamma narsalarni sotib olish uchun sarflash kerak. Agarda karyerangizni noldan boshlamoqchi bo'lsangiz, siz uchun Asnova platformasi mavjud va men Asnova platformasining ambassadoriman. Hattoki agarda asnova.edu.uz saytiga kirsangiz, u yerda men va Teacher Azam bitta bepul, butunlay bepul kursni yozib qo'yganmiz. Mana shu kursni ko'rsangiz, karyerani boshlashda qandaydir tushunchalarga ega bo'lasiz. Bu bepul kurs O'zbekistondagi endi martaba yo'lini boshlayotgan yoshlarga mo'ljallangan. Kurs davomida siz shaxsiy va professional rivojlanish uchun dolzarb vositalarni qo'lga kiritasiz. Kursni tugatgandan so'ng esa rezyume tuzishni, motivatsion xat yozishni va suhbatlardan muvaffaqiyatli o'tishni o'rganasiz. Tajribangiz bo'lmasa ham, qayerda va qanday qilib ish topishni tushunib olasiz. Shuningdek, har qanday soha va lavozimda muvaffaqiyatli ishlash uchun kerak bo'ladigan ko'nikmalar haqida bilib olasiz. Va undan tashqari boshqa foydali o'sha karyerani boshlash uchun kurslar u yerda bor. Men bekorga Asnovani ambassadori bo'lmadim, chunki bizni qadriyatlarimiz bir xil, o'shanga birlashib oldik. Chunki biz yoshlarga ularni yo'lini topib ketgani yordam bermoqchimiz. Endi agarda mavzuyimizga qaytadigan bo'lsak, ehtimollar nazariyasi yordamida siz qimor va shu kabi o'yinlarda yutib ketishingiz ham mumkin. Qimor va shu kabi o'yinlar bu juda ham yomon narsa, tavsiya qilmayman. O'ynamanglar hech qachon. Men shunchaki matematika va ehtimol nazariyasini sizlarga tushuntirib berish uchun uni misol qilib ko'rsataman. Xullas, qanday qilib yutish mumkin? Hozir tushuntiraman. Bu haqida mashhur bitta misol bor. Gollivudning 21 nomli filmida matematika o'qituvchisi talabalarga savol beradi. Sizda 3 ta eshik bor. Ulardan birida qimmat mashinaning kaliti turibdi. To'g'ri topsangiz, u sizniki bo'ladi. Siz birinchi eshikni tanladingiz, lekin hali ochmadingiz. Shartni bergan odam esa 3-chi eshikni ochib ko'rsatadi sizga va u bo'sh bo'ladi. Keyin matematika o'qituvchisi sizdan tanlovingizni o'zgartirasizmi yoki yo'qmi deb so'raydi. Shunday paytda siz nima qilgan bo'lardingiz? Avvaliga ko'pchilik to'g'ri o'ylaydi. Sizda to'g'ri eshikni tanlash uchun 3 dan 1 ehtimol bor. Ya'ni har bir qutida kalit bo'lish ehtimoli 33.3%. Ammo bitta eshik olib tashlangandan keyin eshiklar 2 ta qoldi va imkoniyatlar 50-50 deb o'ylashni boshlaysiz va adashasiz. Keling, buni tushunish uchun bir kartalar to'plamidan foydalanamiz. Mana shu to'plamdan bitta kartani tanlaysiz, lekin unga qaramaysiz. Va mana shu karta qarg'a tuz kartasi bo'lishi ehtimoli 1 dan 52. Chunki 52 ta karta bor va mana shu 52 ta kartadan atigi bittasi qarg'a tuz bo'lishi mumkin. Endi men boshqa barcha kartalarni ochib tashlayman. Faqat bitta kartani qoldiraman shundan keyin. Ya'ni yopilgan kartalardan faqat sizniki va meniki qoldi. Ochilganlarning orasida tuz qarg'a chiqmadi. Endi
qolgan ikkita kartadan qaysi biri tuz qarg'a bo'lishi ehtimoli ko'proq? Siz 52 kartalik to'plamdan tasodifan tanlagan kartami yoki men maqsadli va shubhali tarzda pastga qarab qoldirgan kartami? Gap shundaki, siz tortib olgan kartangizda 52 dan bir ehtimoli qolaveradi. Chunki siz uni 52 karta ichidan hali boshqalari ochilmasdan oldin tortib olgansiz. Endi qarang, men qoldirgan kartada esa tuz qarg'a bo'lishning ehtimoli 52 dan 51 bo'ladi. Nega unaqa deysiz? Hamma kartalarda 52 dan bir ehtimol bor-ku deysiz. Gap shundaki, har bir karta 52 dan bir ehtimolga ega, to'g'rimi? Lekin har bir karta ochilgandan so'ng uning ehtimoli mana shu ikkinchi kartaga qo'shilib ketaveradi. Natijada 98% ehtimol bilan aynan meni kartam tuz qarg'a bo'lib chiqadi. Xullas, eshiklar bilan ham xuddi shunday. Bizni chalg'itadigan jihat ularni kamligida bo'lishi mumkin. Lekin qaroringizni o'zgartirib boshqa qutini tanlasangiz, siz 66.7% bilan mashina yutib olishingiz mumkin. Ya'ni intuitsiyaga ishonmang, ko'proq ehtimol nazariyasini o'rganing va shunga qarab qarorlarni qabul qilinglar. Qimorda emas, hayotda. Yoki masalan, hisoblashda ko'pchilik xatolarga yo'l qo'yishadi. Masalan, nimadirni ko'p deb o'ylashadi, nimadirni kam deb o'ylashadi, aslida umuman boshqacha bo'lib chiqadi. Mana masalan, bu haqida eshitmaganlar hayron bo'lishadi. Tasavvur qiling, sizda 0,1 mm qog'oz bor. Agar uni 50 marta buklasangiz, bunday qalinlik tushunishingiz uchun quyosh va yer o'rtasidagi masofaga deyarli teng bo'ladi. Uni yana bir marta buklab qo'ysangiz esa, bu masofa juda katta bo'ladi. Ya'ni siz agarda qog'ozni buklasangiz, uni qalinligi 2 marta oshadi. Mana shu buklanganini yana bir marta buklasangiz, yana 2 marta oshadi. Va hokazo. Bu degani qog'ozni buklash jarayoni geometrik progressiya bo'yicha o'sadi. Mana bu jadvalga qaranglar. Agarda qog'ozni 50 marta buklasangiz, uning qalinligi 0,1 mm ko'paytirilgan 2,50 darajada bo'ladi. Bu esa taxminan 1,2,590,000 kilometrga teng. Bunga nima deysan, Elon Musk? Yer va quyosh o'rtasidagi o'rtacha masofa taxminan 150 million kilometr. Demak, 50 marta buklangan qog'ozning qalinligi bu masofaga deyarli teng bo'ladi. Faqat baxtga qarshi siz qog'ozni 6 martadan ko'proq marta buklamaysizlar. Tekshirib ko'ringlar. Faqat hozir borib qog'oz olganingizcha qo'lingizda telefon bo'ladi-ku. Telefondan Technoplofa Instagram va Telegram kanallariga obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi. Keyin borib qog'ozni olinglar, 6 martadan ko'proq marta buklab ko'ringlar va o'xshadimi yo'qmi keyin izohlarda yozib ketasizlar. Xullas, bu qog'ozni misol bilan men o'zim nima demoqchiman. Matematika ko'p holatlarda bizni intuitsiyamiz xato qiladigan joyda to'g'ri qaror qilishga yordam beradi. Masalan, siz umringizda qog'ozni 6 martadan ko'proq bukish mumkin emasligi haqida o'ylab ko'rmagan bo'lsangiz, bukursa bo'ladi-ku deb o'ylagan bo'lishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, matematikani oddiy lekin muhim va hayotimizda bor bo'lgan bitta misollariga to'xtalsak. Shunday bir geometrik shakl borki, u asosida deyarli barcha mustahkam narsalar quriladi. Ha, bu shakl uchburchak ekanligini bilsangiz kerak. Bu eng oddiy va mustahkam geometrik shakl. Unga berilgan kuch yoki bosim qanday bo'lishidan qat'iy nazar, uchburchak shaklini deformatsiyalash juda ham qiyin. U asosida juda ko'p arxitektura binolari, oddiy uylar va ko'priklar ham quriladi. Masalan, ko'priklarda truslar deb nomlanadigan uchburchaklardan tashkil topgan strukturalar bor. Ular ko'prikning yukni taqsimlash va tarqatishda mustahkamligini oshiradi. Ko'prikning oxirlik yuklari uchburchak shakllar orqali teng taqsimlanadi va bu esa ko'prikning mustahkam va barqaror bo'lishini ta'minlab qo'yadi. Shu deb uni ustidan nafaqat katta mashina, balki poyezdlar ham bemalol o'ta oladi. Va mana shu yerda sinus va kosinuslar kerak bo'lib qoladi bizga uchburchaklar bilan ishlash uchun. Chunki sinus va kosinuslar mana shu burchaklarni hisoblash uchun ularni songa o'tkazib bergani yordam beradi. Ya'ni ana 30 gradusi u bu tomonlarga ko'paytirish kerak bo'lsa yoki tomonlarda hisoblash kerak bo'lsa qanaqa qilib o'tkazasiz? Sinus kosinuslar orqali o'tkazasizlar. Xo'p, va o'tkazar ekanmizni hayotimizda qanaqa ahamiyati bor deb so'raysizlar? Hozir tushuntirib beraman. Masalan, tasavvur qiling, sizda Spark mashinasi bor va siz u yordamida qiyalikka ko'tarilyapsiz. Chimyonga chiqib ketmoqchisiz, tog'iga bormoq. Uning ot kuchi qancha ekanligini bilamiz va shu yerda savol paydo bo'ladi. Qanday tezlikda yursak, Spark orqaga qarab tushib ketmaydi. Mana bu sinus alfa formulasi orqali
voqealikni yengish uchun kerak bo'lgan kuchni topib olamiz. Keyin esa ot kuchi formulasi orqali tezlikni topamiz. Hisob-kitoblar 34.3 km/soatni ko'rsatyapti, qiyalik esa 30 gradus. Ya'ni shunday tezlikda mana shunaqa 30 gradusli qiyalikda yursak, biz tushib ketmaymiz. Bunday hisob-kitobni tomlar qurishda ham qilish mumkin. Faqat bunisida bizga qanday burchak kerakligini topamiz. Agar burchakni hisoblab quradigan bo'lsak, qishda qor yog'sa, u yerga o'zi tushib ketaveradi va tomimizda yig'ilib qolmaydi. Yoki masalan, marsaxotlarni Marsga o'tkazishayotganda ham sinus va kosinuslarni ishlatishadi va bir marta NASA kosinus manfiy tarafga o'tib ketishi mumkinligini inobatga olishmagani uchun marsaxot qulab tushgan. Avariya portlab ketgan xullas. Shuning uchun sizga sinus va kosinuslar zerkarli tuyulsa ham, ular aslida bizning hayotimizda hisob-kitobga tayangan juda ham ko'p narsalarni hal qilib berishadi. Ayniqsa, masalan, tomonlar bor paytda burchaklarni top berishni yoki burchaklar bor paytda tomonlarni top berishni yordam beradi. Va shu bilan birgalikda videoni oxirida men sizlarga nega matematikani yaxshi ko'rmasligingizni yoki masalan, nega siz uchun matematika qiyin o'rganilayotganligini aytib ketmoqchiman. Matematikaning o'z bosqichlari bor-da. Dastlab sonlar bilan tanishasiz boshda. Keyin ular ustida to'r xil amalni qanday qilib ishlatishni, kasr sonlarni, birinchi darajali tenglamalar, ikkinchi darajali tenglamalar va xullas ketaveradi shu bilan, xuddiki oxiri yo'qdek tuyuladi. Asosiy odamlarning bilimi ikkinchi bosqichdayoq to'xtaydi va u yog'iga o'tishmaydi. Xullas mana shu keyingi bosqichlarga o'tmagan odamlar va ularga mana shu keyingi bosqichlar qiyin deb tuyulgan odamlar ikkita xulosaga kelishadi. Men matematikani yaxshi bilmayman chunki o'qituvchim yomon o'rgatgan. Yoki ikkinchi xulosa, matematika menga o'zi kerak emas hayotimda, o'shanga nima qilaman uni deb o'ylashadi. Biz hozir mana shunaqa ikkinchi tarzda fikrlaydigan odamlarni tahlil qilib chiqamiz. Ya'ni matematika meni hayotimda o'zi nega kerak deydiganlarni tahlil qilib chiqamiz. Va xullas mana shunaqa matematika menga o'zi nega kerak degan odam paydo bo'lganda, unga matematika nega kerakligini tushuntirib beradigan 3 xil odam paydo bo'ladi. Birinchi turdagi odam nima deydi? Matematika hamma yoqda, matematika tabiatda, matematika hayotda deb tushuntiradi. Ano qanaqadir falsafa bilan qiziqtira olmaydi matematikaga xullas odamni. Ikkinchi turdagi odamlar esa atrofimizdagi hamma narsa, kompyuterlar, elektronika, hamma narsa sonlardan iborat, hamma narsani hisoblab chiqish mumkin deb tushuntirishadi. Bu asosan o'qituvchilarimniki deydi. Ya'ni ular qanaqadir praktik ma'no bergani harakat qilishadi matematikaga. Bu o'qituvchilar asosan. Biz ham mana shunaqa praktik usullarni ishlatib, ya'ni qanday qilib yo'lni tezroq kesib o'tish mumkin, qanday qilib pulni hisoblash mumkin va hokazo shu kabi misollarni keltirib, sizni matematikaga qiziqtirgan harakat qilgan bo'lishimiz mumkin edi. Lekin biz 3-chi yo'lni tanladik. Lekin mana shu 3-chi turdagi odamlar qanaqa ekanligini aytib berishimdan oldin, birinchi 2-ta turdagi odamlarni bir tahlil qilaylik. Ular noto'g'ri gapirishadimi? Yo'q, ular to'g'ri gapirishadi. Matematika birinchidan rostdan ham hayotimizga tikilgan. Shu mana quloqimiz ana logaritmik spiral ko'rinishda bo'ladi. Hayotimiz koinot va yer ham yo fraktallardan iborat. Xullas ham yo'da matematika bor va undan tashqari albatta bizni praktik usullarda ham qo'llaymiz. Ya'ni har xil narsalarni hisoblash uchun, hisob-kitob qilish uchun qo'llaymiz. Bu hammasi to'g'ri, lekin faqatgina shu usullar yordamida odamni matematikaga qiziqtirib qo'yish qiyin. Shuning uchun 3-chi turdagi odamlarning javobiga kelamiz. Ular matematikani mana bunday misollar yordamida tushuntirishadi odamlarga va qiziqtirishadi. Mana masalan, brilliantlar haqida eshitgansiz. Brilliant ko'rgansiz yoki internetda yoki hayotda. U abadiymi? Yo'q, u abadiy emas. Bir kuni u yo'q bo'lib ketadi. Teoremachi? Teorema haqida eshitgansiz, masalan, Pifagor teoremasi. Teorema abadiymi? Abadiy. Chunki butun dunyo yo'q bo'lib ketganda, butun o'sha dunyoning olmoslari, brilliantlari yo'q bo'lib ketganda, chirib ketganda, teorema yashaveradi. Ya'ni teorema hech qachon noto'g'ri bo'lib chiqmaydi. Davlatlar o'zgarib ketadimi? Vaqtlar o'zgarib ketadimi? Teorema har doim ishlaydi va abadiy bo'lib qolib ketadi. Masalan, agarda nimadir 90 gradusda kesishadigan bo'lsa, bo'ldi. Pifagor teoremasi ishlab ketaveradi doim 100% holatlarda. Va o'sha 3-turdagi matematikani tushuntirib beradigan odamlar
matematiklar nima ish qilishini birinchi bo'lib tushuntirib berishadi. Matematiklar esa hayot mobaynida teoremalarni topgani harakat qilishadi masalan. Va mana shunday abadiy narsalarni kashf qilishgandan so'ng o'z hayotda ma'noni topishadi va matematikada ham ma'noni topishadi. Lekin teorema bilan shunchaki gipoteza o'rtasidagi farqni ko'rish har doim ham oson emas. Buning uchun isbot kerak. Masalan, katta cheksiz bir dalani tasavvur qilaylik. Uni teng figuralar bilan qoplash kerak. Hech qanday bo'shliqlar qoldirmasdan. Qanday qilib uni qoplasam, eng kichik perimetrga ega bo'laman. Ya'ni kam material ishlataman. Aylanalarni ishlata olmayman, chunki orasida bo'shliq qolib ketadi. Kvadratlarni yoki uchburchaklarni ishlatishim mumkin, ammo bunda u kichik perimetrga ega bo'lmaydi, kattalashib ketadi. Va qarang, milodiy 300-yilda Aleksandriyalik pap 6 burchakni eng yaxshi variant deb aytgan. Xuddi asalarlarning uyi kabi. Lekin u buni isbotlamagan. Faqat 6 burchaklar yaxshi deb aytgan u va bo'ldi, omonatni topshirgan. Shu deb ular shunchaki gipoteza bo'lib qoldi, chunki u ularni isbotlamagan. Toki 1999-yilda Thomas Hales pap va asalarlar haq ekanini isbotlamaguncha. Aynan mana shundan keyin eng yaxshi variant 6 burchak ekanligi teorema bo'ldi. Bu degani endi u abadiy va har qanday brilliantlardan ko'proq umr ko'radi. Teoremalar, gipotezalar dunyodagi boshqa narsalarga ham ishlaydi. Mana masalan tasavvur qilaylik. Usain Bolt hozirgi paytda eng tez yuguradigan odam. Lekin biz uni dunyodagi eng tez odam ekanligini teorema deya olmaymiz. Chunki dunyoda undan ham tezroq yuguradigan odam paydo bo'lib qolishi mumkin. Demak, hozirgi paytda Usain Bolt eng tez odam sifatida gipoteza bo'lib qolib ketadi. Agarda butun dunyoda Usain Boltdan ko'ra hamma qirilib ketsa, ana o'shandagina Usain Bolt eng tez odam sifatida teorema bo'lib qolib ketadi va shu bilan birgalikda abadiy haqiqatga aylanadi. Ya'ni har qanday brilliantdan uzoqroq yashaydigan teoremaga. Shunday ekan, agarda siz kimnidir sevsangiz, lekin ko'nglingiz komil bo'lmasa, unga brilliant sovg'a qilingda meni sevgim abadiy deb ayting. Lekin agarda sevgimiz abadiy, rostdan ham abadiy deb ishonib bu kimga aytmoqchi bo'lsangiz, teoremani sovg'a qiling. Lekin sovg'a qilishga shoshilmay turing, chunki teoremani sovg'a qilganingizdan keyin uni isbotlash kerak ham bo'ladi. Aks holda u shunchaki gipoteza bo'lib qolib ketaveradi. Bugungi videoda biz matematikaga tegishli hamma narsani teginib o'tgani ulgurmadik. Lekin ko'rsatib bergan narsalarimiz hayotni o'zida hisob-kitob mavjud ekanligini va mana shu hisob-kitob mavjud bo'lishi uchun odamlar hissasi kerak emasligini tushuntirib berdik. Va mana shu holat hisob-kitoblarni amalga oshirib joy-joyiga qo'yish uchun kim yoki nima sabab bo'lish haqida o'ylantiradi. Eng asosiy savol, hozirgi matematika bo'yicha bilimlarimizni kelajakda yana ko'proq bilimga ega bo'lishimiz uchun yetarlimi? Yoki yangi bilimlarga yetishish uchun bizga qandaydir yangi fan kerak bo'ladimi? Chunki masalan, bizga kvant olami ochilgandan so'ng oddiy fizika qonunlari u yerda ishlamay qoldi va shuning uchun kvant fizikasi paydo bo'ldi. Bularni hammasi juda ham o'ylantirib qo'yadigan savollar. Va umid qilamanki, bugungi videodan keyin sizlar ham matematika biz uchun qanchalik muhim ekanligini va masalan, maktabda o'qiyotgan bo'lsangiz yoki institutda o'qiyotgan bo'lsangiz, shu har kuni o'qib kelayotgan matematikangiz sizga siz uchun qiziqroq bo'lib qoldi degan umiddaman. Ya'ni endi siz matematika kitobiga qaraganingizda yoki tenglamalar va funksiyalarga qaraganingizda nafaqat qandaydir sonlarni tenglamalarni yoki masalan baho olish uchun instrumentlarni, balki siz ana o'sha yerda hayot qanday qurilganligini yoki masalan borliq qonunlari qanday tuzilganligini ko'rasiz. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Izohlarda matematikaga qiziqishingiz ortdimi yoki ortmadimi mana shu haqida yozib ketish esingizdan chiqmasin va umid qilamizki, keyingi teoremani chiqaradigan odam aynan siz bo'lasiz. Backstage. Ну, типа, смысл, типа, да, камера ради камеры. Помнишь, какой камера был? По приколу, и мы тогда, блядь. Чувак, тогда все это заметили, знаешь, там кто-то написал, Техноплов видеоблогинка, Янги погонага опчик мохта, типа. Ялань, туш. А я могу что-то от тебя еще приколы какие-то? Ким миллионер Бульмахче ток-шоу сэр? Олхшлэр.
Там буду, да. Чё, свадебный ведущий уже? Да. А? А? Охшада? Охшада? Очелеп кеттам я? Она, сен мені дуняга келтірген. Все, пацаны, все. Бэкстейдж.